Biz ko'rsatuvimizning o'tgan sonida buyuk faqih Imom Burxoniddin al-Marg'unoniyning hayot yo'liga nazar solgan edik. Bugun esa Lomaning butun islom olamida mashhur bo'lgan al-Hidoya asari haqida so'z yuritamiz. Olim bo'lib yetishganlardan keyin bir asar yozishni oldilariga yoshliklardan maqsad qilib qo'yar ekanlar. Shu bobommi tabarrukidan ruhiy ma'naviy ozuqasidan ilhomlanib yozay deb o'zlari Rishtondan ko'chib shu Marg'ilonda bobolari dafn qilingan, katta bobolari dafn qilingan shu mozorni yonidan o'zlariga bir chillaxona, o'sha davrning bir urfiga odat bir kulbacha yasattirib, ana o'sha yerda bo'lajak mana shu hozirgi kungacha juda ham qiymatli asar Al-Hidoya asarini ana shu kulbachada 13 yil ro'zador holatlarda yozgan ekanlar. Buni biz yaqinda o'sha Burxonni Marg'iloniyni shu asari yozgan chillaxonalarni bordik, ziyorat qildik. O'sha Chor Bakir ziyoratgohini ham ziyorat jarayonida ana o'sha yerga mas'ul bo'lgan xodimlar ham bu kishining tarixlari haqida ham qisman aytib berishdi va bu tabaqot kitoblarida Durhay Laknaviyning Fawaidul Bahiyya asari, Zeriklini I'lomun Nubala asari yoki bo'lmasa Qurayshining Javohirul Modiya asari ko'plab tabaqot asarlarda ham bu kishini tarixlardan xabardor berib ketilgan. Qolaversa mashhur turk olimi Yusuf Ziyo Kavakchini o'sha 9-12 asrlardagi Mavaron Nahr islom huquq olimlari haqidagi asarda ham bu kishi haqida ko'plab ma'lumotlar keltiriladi. Asarni 13 yil davomida yozganliklarini musulmon ulamolar aytadiki, birinchidan bu kishini o'zlarini sohalarga bo'lgan ixloslari bo'lsa, ikkinchisi o'sha 13 yil davomida ro'zador holda bu kitob yozgan ekanlar. Hatto xizmatkorlarga ham ro'zador ekanliklarini bildirmaganlar va o'zlarini ishlariga qanchalik mas'uliyat bilan yondashganliklarini natijasida kelib chiqib, bugungi kunda mana shu Al-Hidoya nomli asarlari butun 7 iqlimga mashhur bo'lib, asar yozilganiga 900 yil bo'lishiga qaramasdan haligacha bu o'sha musulmon huquqini o'rganish bo'yicha juda bir bebaho bir asar bo'lib kelayotgani ham bu kishini naqadar qanchalik bir o'z sohasini yetuk olimi ekanligini dalolat qiladi bu narsa. Burxoniddin Marg'unoniy Hidoya asarini yozishda o'ziga xos uslub yaratdi. Uning har bir iborasi qisqa va muxtasar fiqhiy hukmlarni ifodalovchi jumlalarning har biri bir umumiy qoida shaklida beriladi. Asar butun musulmon olamida mashhur bo'lib ketdi. Musulmon huquqi fiqh bo'yicha eng aniq, ishchil, mukammal asar sifatida tan olindi. Abdulhay Laknaviy o'zlarini Al-Fawoid Al-Bahiyya asarlarida ya'ni faqihlarni martabalarini zikr qilganlar, 6-6 bo'lganlar. Ushbu tabaqani 4-chi tabaqasida ashobi tarjihlar dedi. Ya'ni rivoyatlar o'rtasida, mazhab boshilaridan qilingan rivoyatlarni o'rtasini qaysi bir quvvatliroq, qaysi bir quvvatsizroq deb ajratish layoqatiga, qobiliyatiga ega bo'lgan zotlarni sanaydi. Jumladan shularning ichida aynan Burxoniddin Marg'iloniy Hidoya sohibini zikr qilib o'tadi. Shu asar tadqiqotchilari, muallifni shaxsiyatini o'rganuvchilar nima uchun Bidoyatul Mubtadi asarini yoki bo'lmasa hajm jihatidan Hidoyadan ham kattaroq bo'lgan asarini qisqa bir fursatda yozib tugatdi-ku muallif. Hidoyaga nima uchun bunchalik bir uzun muddat vaqt ketdi degan savolni o'rtaga qo'yganlar. Muallif ana shu o'zining muqaddimasida, kitobning muqaddimasida ham aytadiki, men bu kitobimda mazhab imomlaridan rivoyat qilingan eng kuchli sara rivoyatlarni to'pladim. Va o'sha islom manbalaridan 4-chisi bo'lmoq qiyos deyiladi. Qiyos, ya'ni ilmiy ijtihod orqali masalalarni o'rganishdi. Ana o'shandagi eng aqliy qobiliyat orqali yechilgan masalalarni ham hammasini shu o'zimning kitobimga to'pladim dedilar. Tabaqot kitoblarida Burxoniddin Marg'iloniyning shu 5-chi avlod islom fiqhida 5-chi avlod ekanliklari, bu kishi quvvatli
rivoyati bilan zaif quvvatning biridan farqlay oladigan va ashabi tarjih deydi, ya'ni bir fikrni ikkinchi fikrdan ustun qo'ya oladigan darajada g'iz saviyadagi shunaqa olim bo'lganlar deb aytiladi. Al-Hidoya 400 dan iborat bo'lib, birinchi juzga ibodat masalalari kiritilgan. Bular tahorat, namoz, roza, zakot va haj kitoblaridir. İkinci juzga oila, nikoh, sherikchilik va vaqf mulki kabi qator masalalar kiritilgan. Bu jildlarda bayon qilingan masalalar barchasi o'z davri uchun o'ta muhim bo'lgan masalalar bayon qilingan. Bu arkonlarni bayon qilish jarayonida ham Burxoniddin Marg'iloniy xilof ilmi asosida Abu Hanifa rahmatullohi alayhi, Abu Yusuf, Imom Muhammad shu kabi bir qancha ulamolarni islomdagi o'sha allomalarni, Hanafi mazhabi ulamolarini, boshqa mazhab vakillarini fikrlarini bayon qilib va keyin oxirida bu yo'nalish bo'yicha, bu fikr bo'yicha kuchliroqi mana shu fikr deb turib bitta fikrni tashlaydilar. Shu asosda o'quvchiga ham oson bo'ladiki, qaysi fikr afzal, qaysi fikr bu masalada ustunroq dalilga ega ekanini aniqlab olish imkoni paydo bo'ladi. Yana bir jihat borki, mana shu olimlarning fikrlarini sanab-sanab, bir qancha olimlar sanab-sanab o'taveradi-da, shu asosda bitta yaxlit bir fikrni oxirida xulosa qiladi. Shu asosda o'sha o'quvchi fikrni umumiysini tanlab oladi. Hidoyani keyingi jildlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, o'sha 2-chi jildida asosan oila va nikoh masalalari bayon qilinadi. Ya'ni bu yerda nikoh shartlari va o'sha oila jarayonida bola asrab olish yoki bo'lmasam tabanni deydi bu islom huquqida yoki o'sha otani huquqlari, onani huquqlari, farzand huquqlari yoki bo'lmasam mabodo o'sha oilada qandaydir nizoli vaziyat bo'lib ajrim bo'ladigan bo'lsa shu ajrimda taloq masalalari bilan bog'liq bo'lgan masalalar, bola kimda qolish kerak, otadami, onadami yoki o'sha ajrim bo'lgandan keyingi huquqiy masalalarni barchasini mana shu Hidoyani 2-chi jildda batafsil Burxoniddin Marg'iloniy bayon qilib o'tdi. Kitobning 3-chi juzida oldi-sotdi, pul muammolari, qozilarning vazifalari, sulh, sheriklik, qarz, sovg'a, ijara, homiylik masalalari o'rin olgan bo'lsa, 4-chi juzda esa shafoat, meros taqsimlash, dehqonchilik bilan bog'dorchilik, ovchilik, garovga berish, jinoyatlar xususida, xun haqqi to'lash, vasiyat kabi qator masalalar yoritilgan. Endi yana bir e'tiborli jihat shundaki, mana shu Burxoniddin Marg'iloniy fiqhiy masalalar bayon qilib o'tishda xalqaro munosabatlarga ham, ya'ni turli din vakillarining huquqlarini bayon qilishga ham alohida e'tibor qaratadi, ya'ni o'zga din vakillarini zimmiylar deb ataladi, ya'ni zimmiy bo'lgan shaxslarning huquqlari nimalardan iborat? Ularga qanday huquqlar belgilanadi-ku, qanday majburiyatlar bayon qilinadi? Shu bilan birgalikda mana shu musulmonlar boshqa diyorlarga borganda, o'zga din vakillari yashaydigan joylarga borganda qanday huquqlarga ega bo'ladi, bu huquqlardan qanday foydalanadi? Shu kabi bir qancha xalqaro munosabatlarga doir siyar ilmi deydi. Mana shu siyar ilmiga doir masalalarni ham Burxoniddin Marg'iloniy Hidoya asarida batafsil bayon etib o'tishga harakat qilgan. Burxoniddin Marg'iloniyning shoh asari Al-Hidoya eng mo'tabar huquqiy qo'llanma sifatida 8 asrdan buyon butun islom dunyosi, ayniqsa Markaziy Osiyo mamlakatlari, Hind yarim oroli, Turkiya va ko'pgina arab mamlakatlari uchun eng ishonarli manbalardan biri bo'lib kelmoqda. Hidoya asarini ahamiyati hozirgi kunda hozirgi kungacha Hanafi mazhabidagi mo'tabar asarlar qatorida darslik sifatida foydalanib kelishini turlicha izohlashgan va bu asarni qanchalik darajada ilmiy salohiyatga egaligini quyidagicha izohlashgan. Birinchi bo'lib bilamiz, Hanafi mazhabini asoschisi Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi bo'lsalar, u kishining shogirdlari Imom Muhammad, Abu Yusuf va Imom Zufar mashhurlari, undan tashqari bir necha o'nlab shogirdlari bo'lgan, ya'ni mazhabda mujtahid bo'lishgan. Bu zotlarning so'zlari naql qilingan asarlar
ilk o'sha Hanafi mazhabining tarqalishi va yoyilish bosqichida Zohiri Rivoya degan asarlar bor. Ya'ni ushbu asar mazhabning eng yuqori tabaqasida turuvchi insonlarni, zotlarni nima deydi, fikrlari va fiqhiy qarashlari jamlangan asar hisoblanadi. Va qarang-da, Zohiri Rivoya aynan o'sha mazhab boshlar, mazhabdagi mujtahidlarni so'zlari jamlangan asar bo'lsa, bundan boshqa olimlarni so'zlari, ya'ni mazhabda bilamiz, Hanafi mazhablar shakllanishida mazhab boshlar, mujtahidlar va undan keyingi ushbu mazhab olimlari tabaqalariga bo'linadi. O'sha Zohiri Rivoya, ya'ni mazhab boshlaridan va mazhabdagi mujtahidlardan rivoyat qilinmagan asarlar, bu voqiyatlar rivoyat qilingan asarlar. Masalan, undan keyingi tabaqa ulamolarining so'zlari. Bularni ilmiy tilda voqiyat deb ataladi. Shuningdek, misol uchun Abu Hanifa rahmatullohi alayh, Imom Muhammad yoki Abu Yusuf rahmatullohi alayhdan rivoyat qilingan ma'lumotlar nafaqat Zohiri Rivoya, balki boshqa asarlarda ham naql qilingan. Demak, ilk manbalar, ya'ni Imom Muhammad rahmatullohi alayhi tomonidan yozilgan Zohiri Rivoya asarlaridan boshqa asarlarda ushbu zotlardan naql qilingan ma'lumotlar navodir deb ataladi. Ya'ni nodir ma'lumotlar deb ataladi. Ya'ni eng mu'tamad manba bu Zohiri Rivoya hisoblanadi, mazhabdagi eng mu'tamad. Imom Burxoniddin Marg'iloniy hazratlari ushbu hidoy asarda nima qildilar desa, aynan biz hozir zikr qilib o'tgan Zohiri Rivoya ma'lumotlari, voqiyatlar, navodir ma'lumotlarning o'rtasini jamladilar va qaysi ma'lumot ustun ekanligini ishora qilib o'tdilar va buni o'z asarlarida bayon qilib ketdilar. Al-Hidoya asarining ta'ajjubli joyi shundaki, kitob birinchi marta arab yoki fors tiliga emas, balki Charles Hamilton tomonidan ingliz tiliga tarjima qilingan va 1791-yilda Londonda nashr etilgan. Ushbu 4 jildli tarjima o'ta noyob bo'lganligi uchun 1870-yilda Gari nazorati ostida yangitdan yaxlit holda bir jildda chop etilgan. Xususan dastlabki tarjimasi fors tiliga amalga oshirilgan, ya'ni fors tilida 1776-yilda hozirgi Hindistonning Bangola hududida hokimi Imomuddavla tarafidan topshirig'i bilan, u kishining topshirig'i bilan Yahyo G'ulomxon Buxoriy boshliq olimlar tarafidan dastlabki forsiy tarjimasi amalga oshirilgan. Lekin buning nashri sal kechikadi, 1808-yilda amalga oshiriladi. Ungacha bu asarning ingliz tilidagi dastlabki tarjimasi nashr qilinadi. Bu tarjima 1791-yilda Charles Hamilton tarafidan amalga oshiriladi. Bu tarjimaning o'ziga xos xususiyatlaridan biri shundaki, asarning dastlabki qismi bo'lgan ibodatlar qismi, ya'ni roza, namoz, haj kabi qismlar tushirib qoldirilgan. Shundan so'ng asarning rus tiliga tarjimasi amalga oshirilgan. Bu tarjima 1893-yilda Gradikov tomonidan amalga oshirilgan. Rus tilidagi tarjimada ham ayni holatlar kuzatiladi, ya'ni bir qismi tushirib qoldirilgan asarni. Lekin mazkur tarjimalar asarni butun g'arb olamiga tanilishda muhim rol o'ynagan. Hozirgi kungacha arab tilini bevosita bilmaydigan islomshunos, g'arbdagi islomshunos olimlar shu tarjimalardan foydalanib kelishadi. Asarning boshqa tillardagi tarjimalariga to'xtaladigan bo'lsak, keyinchalik musulmon mamlakatlarida, xususan Turkiyada bir necha bor asar turk tiliga tarjima qilindi. Xususan dastlabki tarjimasi 1982-yilda Hasan Ege tarafidan amalga oshirilgan. Undan so'ng 1990-yilda Ahmad Mayloniy tarjima qildi. 2014-yilda esa Husomiddin Vanliyog'li boshchiligidagi tarjimonlar guruhi turk tiliga tarjima qilishdi. Mazkur tarjimalarni izohli tarjimalar, matnning faqatgina o'zidan iborat bo'lgan tarjimalar ham bor shular tarkibida. Bundan tashqari Hanafi mazhabi keng tarqalgan Hindiston, Pokiston hududlarida asar urdu tiliga tarjima qilingan. Urdu tilidagi tarjimalar faqatgina matn tarjimasidan iborat emas, balki o'z ichiga sharhlarni ham qamrab oladi. Bu tarjimalar qatorida Ayunul Hidoya, Ashraful Hidoya, Asmarul Hidoya yoki Ahsanul Hidoya asarlarini sanab o'tishimiz mumkin.
Ali Hidoya faqat islom huquqshunosligi emas, balki g'arb huquqshunos olimlar uchun ham juda qimmatli huquqiy manba sifatida xizmat qilib kelmoqda. Aytish mumkinki, 1958-yilda Majid Xuddori va Gerbert Lebis tomonidan nashr etilgan Islomda huquq nomli kitobning muhim va nozik joylarida Hidoyadan foydalanilgan. Majid Xuddori o'sha Islomda huquq masalalari bo'yicha yozgan kitobi bor. Endi bu kitob o'sha Islom xalqaro miqyosda ham keng e'tirof etilgan kitoblardan hisoblanadi. Bu asosan xalqaro munosabatlarga daxldor bo'lgan kitob, ya'ni bu yerda turli din vakillarining huquqlari ochib berilgan, masalan, o'sha zimmiylar deb atab o'tdi, ya'ni o'zga din vakillarining huquqlari nimalardan iborat bo'ladi, ularning huquq majburiyatlari yoki bo'lmasam o'sha urush va tinchlik masalalari. Masalan, urush holati bo'ladigan bo'lsa, urushda qariyalarga tegmaslik, qurol ko'tarmagan insonga o'sha qurol bilan o'qtalmaslik, ayollarga, yoshlarga qurol bilan o'qtalmaslik, undan tashqari urush holati bo'lgan taqdirda bog'larda, o'sha bog'dorchilik hududlarini, ibodatxonalarga tegmaslik, shu kabi bir qancha masalalarni bayon qilib o'tganki, bu bugungi kunda o'sha xalqaro gumanitar huquq deymiz zamonaviy qonunchilikda. Xalqaro gumanitar huquqda asos hisoblanadi. Ya'ni gumanitar huquqda ham o'sha urush jarayonida tinch aholi vakillarini jonini asrab qolish, ularga tegmaslik masalalari bayon qilib o'tilgan. Endi bu Burxoniddin Marg'iloniy yoki bo'lmasa mana shu Burxoniddin Marg'iloniy asos qilib olgan Muhammad Shayboniyda asarlari bundan shu 8-9 asr ilgari mana shu xalqaro gumanitar huquqqa asos bo'lib xizmat qilgan deb aytib o'tsak bo'ladi. Al-Hidoya asari ustidan keng ko'lamda tadqiqotlar olib borib, unga muqaddima va xoshiyalar yozgan Abul Hasanot Muhammad Abdulhay Laknaviy Hidoya muallifi nomini e'zozlab shunday yuksak e'tirof etadi. Men Hidoya kitobini, unga yozilgan sharhlarini o'qib chiqdim. Burxoniddin Marg'iloniyning Hidoya kitobi ulug' va mo'tabar kitoblardan hisoblanadi. Negaki, shu kunga qadar barcha fozil kishilar va faqihlar ushbu asardan foydalanib kelishmoqda. Jumladan Usmoniylar imperiyasining vakillaridan bo'lgan Sulaymon Sultan Sulaymon davrida Istanbul qozisi, keyinchalik butun Usmoniylar imperiyasining qozisi bo'lgan Abu Suud efendi ham shogirdlari tomonidan taklif qilinganda, "Ustoz, nega siz fiqh sohasi bir asar yozmaysiz? Fiqh sohasida Hanafi dunyosida mashhur bir qo'llanma yarating va shogirdlaringiz mana shu qo'llanmani kelgusi avlodga yetkazaylik" deganlarida, u kishi stollaridagi Hidoya asariga ishora qilib, mana bu asar turgandi. Kardariyning mana bu Fatovoi Bazzoziy asari turgandi. Burxoniddin Marg'inoniyning Hidoya asari turganda, men bu allomalarning asarlaridan ottirib yuksakroq ilmiy saviyada bir asar yozib berolmayman deb, demak, o'tmishda bizning buyuk ajdodimiz bo'lgan Burxoniddin Marg'inoniy hazratlariga juda yuksak ehtirom va hurmat nishonasini ko'rsatgan. Al-Hidoya ham shakl va tuzilishi nuqtai nazardan, ham ichki mazmun jihatdan Hanafi mazhabi ta'limotining yorqin namunasi bo'lganligi uchun keyingi davrlarda ko'plab fiqhiy asarlar unga o'xshatib, uning uslubidan foydalanish asosida yozilgan. Albatta, Hidoya asari ta'sirida juda ko'p yevropalik tadqiqotchilar ilhomlangan holatda o'zlarining qo'llanma va monografiyalarini nashr etishgan. Ana shulardan biri George Macdisi degan angliyalik olim. George Macdisi 80-yillarda Oxford universitetida aynan fiqhdan, furu' al-fiqhdan dars berish jarayonida furu' al-fiqh in sunni islamic law degan mazmundagi, demak, sunni islom huquqida furu' al-fiqh tushunchasi degan mavzuda juda katta, demak, islom huquqiga kirish qo'llanmasini yozadilar. Mana bu qo'llanmani asosida Burxoniddin Marg'iloniyning Hidoya asarini ko'rishimiz mumkin tasir. Qolaversa, hozirgi kunga qadar faoliyat yuritmoqda bu yirik tadqiqotchi olim. Bu tadqiqotchi olim hozirgi kunda Oxford Islom tadqiqotlar markazida professor lavozimida ishlaydi. Mikhail Melchert degan odam, asli kelib chiqish fuqaroliklari
Amerikalik ve hazırda Angliyanın Oxford İslam Tatbikatlar Merkezi'nde faaliyet yürüdüler. Bu kişinin Introduction to Sunni Islamic Law diye kitapları var. Bana bu kitabını asası da hem Hılaya asarını boş manba sıfatı da faydalanırlarını görüşmektedir. Kola verirse, Avrupa'da Joseph Schacht diyen, bana hazır günde Kanadalık yirik hukukşunas alım var. Hazır günde Kanada'daki McGill Üniversitesi'nin yirik profesörü, İslam hukuku boyunca yetük mutahassis, Vail Hallak diyen alım. Aynen değerli barça, yani Notarial Documents in Islamic Law diyen mazmunda, yani İslam hukuku da notarial düşünceler diye mazmundaki fikirlerini ham aynen Hıdaya asarıdaki matıllardan, Hıdaya asarıdaki şu kitab Edebul Qadi ya ki kitabul kısma kazılık statüsü, kazılık adabları bölümünden ya ki bu mesela aynen kitabu siyer şu halkara münasebetler bölümünden ya ki kitabul kısma mülkler taksimatı bölümünden ilhamlanıp uzunluk makalalarını, uzun asarlarını yozganligini ko'rishimiz mumkin. Tarixdan ma'lumki, Al-Hidoya bugungi kunga qadar islom huquqshunosligi bo'yicha barcha sohalarda o'z ta'sirini o'tkazib kelgan va faqihlarning ko'pchiligi asarga katta e'tibor qaratganlar. Shu sababli unga bag'ishlab ko'plab sharhlar yozilgan. Hidoya asariga bag'ishlangan 60 dan ortiq sharhlar yozilgan. 60 dan ortiq sharhlar. Ya'ni bu nimani ko'rsatadi? Hidoya asari shunchalar mashhur bo'lib ketganki, Qur'oni Karim, hadislar, Imom Buxoriyning hadis to'plamlaridan keyin fiqh sohasida eng ko'p sharh yozilgan manba bu Hidoya asari hisoblanadi. Hozirgi kunda Hidoya asarini 60 dan ortiq sharhlari mavjud. Endi bu sharhlarning eng mashhurlari arab tilida, urdu tilida va men 2016-yilda Burak Gay boshchiligidagi demak tadqiqotchilar guruhi ingliz tiliga tarjima qilish jarayonlari bo'ldi va turk tilidagi, urdu tilidagi, rus tilidagi va qolaversa mana o'zbek tilidagi tarjimalarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Sharhlarning ichida Hidoya asarini sharhlari ichida eng mashhurlari aksariyat buyuk vatandoshlarimiz bo'lgan, masalan Akmaliddin Bobartiy yoki bo'lsa Gurloniy hazratlari, Abdulhay Laknavi hazratlari, İbn Humam hazratlarini sharhlarini misol qilib keltirishimiz mumkin va undan tashqari birgina Pokistonda urdu tilida Hidoya asarini 8 tadan ortiq sharhlari mavjud. 8 ta. 8 tadan ortadi, demak birgina Hidoya asariga yozilgan sharhlarning soni. Ana shu sharhlarning ichida demak eng mashhurlari Ahsanul Hidoya deb ataladi. Demak 15 tomli asar sharh Hidoya asarini demak 15 tomda urdu tilida sharhlangan manba hisoblanadi. Bugun ilm ahli, mutaxassislar oldida ulkan bir vazifa turgan ediki, bu ham bo'lsa Burxoniddin Marg'unoniyning Al-Hidoya asarini to'liq, ilmiy, izohli, akademik tarjimasini tayyorlashdir. Bu sharafli vazifa ajdodimiz shoniga munosib tarzda amalga oshirilmoqda. Dastlab bizni mustaqillikdan keyin Professor Akmal Saidov boshchiliklarida 98-yilda shu Hidoyani shu vaqtgacha o'zbek tilida yo'qligi, bizni o'zbek kutubxonalar bu asarni tanimagani, yoki bo'lmasa oliy o'quv yurtlarida o'sha islom huquqini o'rganish bo'yicha mamlakatimizdan, yurtimizdan shunchalik katta bir daho olimlar chiqqaniga qaramasdan haligacha o'zbek o'quvchilari buni to'g'ridan to'g'ri tanishga, o'rganishga imkoniyati yo'qligini hisobga olib bir tashabbus bo'ldi o'rtada va o'sha davrda kitobi taloq degan qismigacha tarjima qilib nashrga chiqarildi. Lekin afsuski o'sha davrda bu tashabbus to'xtab qolib, kitob shunchalik qolgan edi. Undan keyin ustozimiz Salohiddin Domla Muhiddinov tashabbus qildilar, shuni bir o'zbek kutubxonaga taqdim qilsak va talabi ilmlarga ham bir ilmiy jihatdan bir katta yordam qilgan bo'lar edik dedilarda, afsuski ustozimiz rahmatli olamdan o'tib qoldilar. Bu vazifa bizni zimmamizga yuklanib qoldi o'sha davrda. Yaqin 5 yildan beri bu ish ustida mehnat olib borilyapti. Kitobni 3 ta tomi hozirgi kunda nashrdan chiqqan. Bu
Burhoniddin Marg'iloniyning Al-Hidoya asarlarini hozirgi kunda dunyoning turli xil qo'lyozma manbalarida, fondlarida, jumladan Qohiradagi davlat fondlarida, Birlashgan Arab Amirliklarida, Saudiya Arabistoni yoki bo'lmasa Oxford universitetini qo'lyozmalar fondida qo'yinchi 200 ga yaqin eng nodir qimmatbaho nima qo'lyozmalari hozirgacha saqlanib kelinayotgan. Bizning yurtimizda bu ularni qo'lyozma manbalarini o'rganish bo'yicha birlamchi bo'lib, masalan, ustoz Odil Qoriyev tomonlaridan tadqiq qilingan o'zimizni Abu Rayhon Beruniy nomidagi sharshunoslik qo'lyozmalar institutida Burhoniddin Marg'iloniyning 13. asr boshlarida 1208 yillarda nusxa qilib ko'chirilgan qo'lyozmalar hozirgacha saqlanib keladi. Undan tashqari Burhoniddin Marg'iloniyning shaxsiyatlari o'rganish bo'yicha Surat Ishoq ham ilmiy ishlar qilishgan, lekin afsuski hozirgi kungacha buni o'zbekcha tarjimasi, o'zbek o'quvchilari uchun bir asarni o'zbekcha nimasi yo'q edi. Qilinmagan edi. Dastlab mana shuni to'la holatida shu ustozlar bilan hamjihatlikda shu ishga qo'l urdik. Asar to'laligicha tarjima qilib bo'lindi, lekin hozirgi kunda ayrim texnik jihatlarni hisobga olib, bosqichma-bosqich asar nashr qilinmoqda va bu 3 tomi hozirgi kunda nashrdan chiqdi. Aynan shu manbani tarjimonlar sifatida bir-birimizga savol berdik. Ko'p ulamolar, shu sohaning mutaxassislari bilan maslahatlashdik. Shu kungacha Hidoya asarini aynan buyuk ajdodimiz Burhoniddin Marg'iloniy tomonidan yozilgan bu asarni na rus tilida, na turk tilida, na o'zbek tilida, na dunyoning ko'plab tillarida to'liq fundamental akademik tarjimasi mavjud emas ekan. Balki biz aynan shu insonni bir avlodlari sifatida, avlodlari o'laroq bir huquq tarixini xalqimizda huquqiy ongini qay darajada bo'lganligini ko'rsatib qo'yish maqsadida manbani to'liq tarjima qilish, tarjima qilganda ham sharhlagan holda akademik, ilmiy, izohli, sodda o'zbek tilidagi tarjimasini yaratish va mana bu asarni yaratish jarayonida biz nafaqat islomshunos olimlar, nafaqat dinshunos olimlar, balki O'zbekiston hududida faoliyat yuritayotgan yuristlarimiz, huquqshunoslarimiz, notarius sohasidagi mutaxassislar, prokuratura sohasida ishlayotgan, sudyalik sohasida ishlayotgan barcha soha vakillarini, ijtimoiy hayotdagi barcha soha vakillarini umuman 10 asr oldin bu Hidoya asari orqali qadimgi Buxoro, qadimgi Samarqand shaharlarida qanday huquqiy masalalar hal etilgan, qanday masalalar ko'rilgan, ijtimoiy hayotda qanaqangi muammolar aks etganligini ochib berish. Chunki tarix hozirgi kunda mana ba'zi bir bu o'ylashimizcha, ya'ni Hidoya asarini ba'zi bir qismlarini yoritib, ba'zi qismlarini xuddi yoritmay shunday ko'mib ketish holati bu buyuk vatandoshimiz bo'lgan Burhoniddin Marg'iloniy hazratlarini ijodlariga xiyonatdek ko'rindi. Sababi bu inson 10 asrdan beri yozib kelgan asarlari butun dunyoda, jumladan Hindistonni Aligarh Muslim universitetida asosiy qo'llanma sifatida, Pokiston davlatini Islom universiteti, Islomoboddagi Islom universiteti asosiy qo'llanma sifatida va qolaversa Sarbon universiteti Fransiyada, qolaversa umuman Burhoniddin Marg'iloniy nomidagi yoki Muhammad Shayboniy nomida, masalan, Halleda, Dresdenda katta xalqaro islomdagi xalqaro munosabatlar nomi ostidagi markazlarning faoliyati aynan Movarounnahrda yozilgan siyarga oid, Movarounnahrda yozilgan Hanafi fiqhiga oid bo'lgan manbalarni hattoki Yevropada nemis tiliga, ingliz tiliga, fransuz tiliga tarjima qilish bilan, tarjima qilayotganda ham nafaqat individ bitta shaxs, balki butun boshli ilmiy markazlar aynan buyuk ajdodlarimizning asarlarini o'rganish bilan unga diqqat qilayotgan bir paytda biz demak o'yladikki, bu asarni ma'lum bir qismini xalqqa yetkazib, ma'lum bir qismini yopiqligicha qoldirishni o'zimizga ep ko'rmadik. Bu buyuk tariximiz. Bu buyuk tarixda tarix jarayonida tarixiy jarayonlar o'zgaruvchan bo'ladi. O'zgaruvchan jarayonda demak 10-chi asrdagi to'g'ri hozirgi kunda amaliyotda tushib qolgan masalalarni ham Hidoya asarda bayon etilgan.
Lekin bularni ham biz to'liq tarjimasini berishga harakat qildik. Hidoya asari 10 asr oldin, Mo'g'ullardan oldin yozilgan mo'tabar manba. Buni faqat buyuk tariximiz nuqtai nazaridan, huquqiy merosimiz nuqtai nazaridan o'rganishimiz, bilishimiz va yoshlarimizga yetkazishimiz va mutaxassislar tili bilan mana shu kitoblardagi va qilayotgan tarjimalarimizdagi ma'lumotlarni bayon qilishimiz oddiy xalqning ongini, fikrini, tafakkurini va islom bilimlari sohasidagi dunyo qarashini kengayishiga xizmat qilishligi shubhasiz. Xulosa o'rinda aytish mumkinki, Qur'oni Karimdan keyin Imom Buxoriyning Al-Jami Al-Sahih kitobi ustidan qancha ko'p sharh yozilgan bo'lsa, Burxoniddin Marg'unoniyning Al-Hidoya asari ham eng ko'p sharhga ega bo'lgan kitobdir. Bu esa Al-Hidoyaning qanchalik buyuk ilmiy, amaliy va hayotiy ahamiyatga molik ekanini rad etib bo'lmaydigan dalildir. Biz esa ushbu kitoblarni yanada ko'proq o'rganishimiz va tadqiq etib, kelajak avlodga yetkazishimiz kerak bo'ladi.